Qo'ylardan chiqarib yuboraveramiz. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bular? 2200. Bergisini? 4 million qo'zilar. 4 million. Bulari qancha ekan? Alın. Qanchaga alindi ekan? 34. 34, 53. Assalomu alaykum. Qo'shni o'zida bormi? Qo'shni. Endi anasi qo'shqanga qo'shqan qo'shayın desam, bunday qo'shqanlar qo'shmay qo'yibdi. Necha so'm ekan bu yoshli? 2,5 deyapti. 2,5. Qo'chqor. Qo'chqor. Bozor qanchaga so'radi? So'ramadimi? Yaxshi, savdongizni bersin. Assalomu alaykum. Katta emasda 10-15 kunda tug'adi. Ertan 2 oy 3 oydan keyin ayirib qo'zi kela bo'ladi. Qo'zi bo'ladi. Opasi qo'yaveradi deyapti. Assalomu alaykum Abdullah. Necha so'mdan necha so'mgacha ekan baqalarni? Kanal 1 milliondan 2 million. Bozor 97. Qanchadan qancha? 1 milliondan qanchagacha? 2 milliongacha. Yaxshi, savdosini bersin.